Assalomu alaykum. Mana aziz kuzatuvchilarim, sizlar bilan uchrashib turganimdan xursandman, minnatdorman hammanglardan. Bu safargi ochig'imiz bir oylik burjlarni olib chiqib bermoqchiman. Bir oyda, aprel oyida sizlarni nima kutyapti, ya'ni burj vakillarini bu oyda nima kutyapti deb olib chiqib bermoqchiman. Baliq burjidan boshlaymiz. Baliq burji vakillarini bu oyda nimalar kutyapti deb ko'rib olamiz. Baliq burji vakillari. Qani bo'lmasa ketdik. Baliq burjini vakillarini energiyasi, hozirgi holatdagi energiyasi. Hozir ozgina kuzatuvda turganingizni, ozgina shubhalanayotganingizni, lekin shubhalaringiz bekorga shubhalanyapsizlar. Ko'p illyuziyaga, ya'ni mart oyida ko'p xayollar surgandirsizlar, ya'ni nimalarnidir orzu qilgandirsizlar. Orzularingiz amalga oshadi. O'sha o'ylagan orzularingiz aprel oyida, ya'ni amalga oshadi. Oila davrasida, do'stlar davrasida o'yin kulgi, bayramlar kutyapti sizlar aprel oyida. Ozgina qo'rquvlaringiz, shubhalaringiz bo'lgan mart oyida, u narsa aprel oyiga kelib mana to'xtaydi. Ya'ni o'ylagan daromadingizga, o'ylagan pulingiz sizni oilangizga kirib kelishi. Ya'ni o'sha pullar kirib kelishi. Siz kuchli shaxssiz, siz har doim o'ylagan ishlaringizni amalga oshiradigan shaxssiz, siz har doim o'ylagan niyatingizga yetgansiz. Siz har doim olg'a intiladigan, oldinga qarab yuradigan shaxssiz. Haqiqatni izlovchi shaxssiz, ya'ni haqiqatni yaxshi ko'radigan insonsiz. Sizlarda yangi etapga o'tish, ya'ni yangilanish davri boshlanar ekan aprel oyida. Qo'rquvlaringiz, shubhalaringiz tugaydi. Ya'ni aprel oyida sizlarga yaxshi kunlar va'da qilyapti. Ya'ni siz adolatni yaxshi ko'radigan shaxssiz. Har taraflama adolatli bo'lishga urinadigan shaxssiz. Siz kuchli, o'z kuchiga ishongan shaxssiz. Sizda bilimlaringiz yetarli. Siz nima qilish kerak, nima qilmaslik kerakligini biladigan shaxssiz. Sizda har doim sevimlisiz. Ishda, oilada, do'stlar davrasida siz har doim sevimlisiz. Iliq munosabatda sizni kutib olishadi. Siz ham boshqalarni shunaqa iliq munosabatda kutib oladigan shaxssiz. Siz kuchli shaxssiz, ya'ni har taraflama o'zingizga ishongan shaxssiz. Qilaman degan narsangizni albatta uddalay oladigan insonsiz. Baliq burji vakillari, sizda har doim aprel oyida o'yin kulgilar, bayramlar, do'stlar davrasida, ishxona, kollektiv bilan yaxshi kunlar, sayohatlar kutyapti baliq burji vakillarini. Siz har doim izlanuvchi shaxssiz, har doim izlanasiz, har doim harakat qilasiz, o'z ustingizda ishlaydigan shaxssiz. Mart oyida ozgina ikkilanishlaringiz bo'lgandir, u ikkilanishlaringiz o'tib ketadi. Aprel oyida sizga yaxshi kunlar va'da qilyapti, ya'ni qandaydir ish boshlanishi, qandaydir ishingizni kuzatayotganingiz. Siz kuchli shaxssiz, siz kontrol qiladigan, kontrolni yaxshi ko'radigan, kuchli bilimga ega shaxssiz. Baliq burji vakillari. Juda ham ajoyib kartalar tushyapti. Baliq burji vakillari, sizlar kontrolni yaxshi ko'rasizlar. Sizlarda ezoterik bilimlar bor. Baliq burji vakillari, sizlar kuchli shaxslar, har taraflama yetuk shaxslar. Sizlarda aprel oyida hammasi yaxshi bo'lishi, ozgina xafagarchilik bo'lgan bo'lishi mumkin mart oyida, lekin u aprel oyiga kelib o'tib ketadi, chunki siz kuchli shaxssiz. Sizga har doim yordam beruvchi insonlar bor yoki maslahat so'raydigan insonlaringiz har doim sizlarda bor. Baliq burji vakillari, o'zingizda aybdorlik hissi bo'lgan bo'lishi mumkin oldingi oyda. Aybdor his qilmang, sizda hammasi yaxshi aprel oyida. Siz har doim pullaringizni kontrol qilishni yaxshi ko'rasiz. Baliq burji vakillari har doim pulini kontrol qilishni yaxshi ko'radigan vakillar. Sizlar ichki tuyg'ularingizni har doim boshqara olasiz. Chunki siz boshqaruvchi, boshqarishni, kontrolga olishni yaxshi ko'radigan shaxssiz. Baliq burji vakillari, sizda hammasi yaxshi, tushkunlikka tushmang. Mart oyidagi tushkunliklaringiz aprel oyida hammasi o'tib ketishi. Siz kuchli shaxssiz, nimani qoldirish kerak, nimani ketqizish kerak, ya'ni nima qilish kerakligini hal qila oladigan shaxssiz. Baliq burji vakillari, siz o'ylagan niyatingizga har doim erisha oladigan, siz adolatni yaxshi ko'radigan shaxssiz. Adolatni, har doim adolatni yaxshi ko'radigan shaxssiz. Siz o'zingizni ishingizni ustasisiz.
Ya'ni sizga puldan ko'ra o'zingizni kasbingizni, o'zingiz xohlagan narsani oxirigacha yetkazishi, ya'ni o'shani ustasi bo'lishga harakat qiluvchi insonlarsiz. Siz har doim olg'a intiladigan, ya'ni kurashdan charchamaydigan, har doim chopadigan insonsiz. Siz o'ylagan pullar boyida sizga keladi. O'ylagan rejalaringiz amalga oshadi. Beparvo bo'lmang, ya'ni pullaringizni kontrol qiling. Boyida keladigan pullaringizni kontrol qiling. Sizga har doim yuqoridan qandaydir ajdodlar ruhimi, farishtalarimiz sizni har doim qo'llab turadi. Har doim sizga yordam qo'lini cho'zadi. Sizda pullar kelyapti. Siz o'ylagan maqsadlaringizga aprel oyida yetar ekansiz. Siz kuchli shaxssiz. Siz juda ham kuchli shaxssiz. Siz o'ylagan niyatingizni amalga oshira oladigan, maqsadingizga erisha oladigan shaxssiz. Baliq burji vakillari. Baliq burji vakillarini aprel oyida shular kutyapti. Baliq burji vakillariga ya'ni omad tilaymiz. Hamma o'ylagan maqsadlaringizga erishishingizni tilab qolamiz. Baliq burji vakillarini. Juda ham yaxshi kartalar tushdi baliq burji vakillari. Omad tilayman hammanglarga. Minnatdorman hammanglardan.